Я думаю, что причина в том, что существующим банковским чиновникам невыгоден исламский банкинг. Fikrimcha, buning sababi hozirgi bank tizimidagi amaldorlarimizning islomiy bankingdan manfaatdor emasliklaridir. Chunki islomiy banking sharoitida faoliyat yuritish uchun eng avvalo o'z sohasining yaxshi bilimdoni bo'lish talab qilinadi. Malakali bank xodimi bo'lish kerak. Bankning puli yo'naltirilgan sohadagi ishlab chiqarish jarayonini, savdo jarayonini muntazam monitor qilib borish kerak. Ya'ni doim ishlash talab qilinadi. Uning o'rniga xuddi sovet zamonidagidek pul tranzaksiyalarini o'tkazgani uchungina foiz olish bilan yoki bergan krediti evaziga foiz ushlab qolish bilan shug'ullanish osonroq albatta. Kimgadir pul berding, bo'ldi. Loyihadagi boshqa biror narsaga bosh qotirib o'tirmaysan. Mabodo kimdir olgan kreditini qaytara olmay qolsagina uni qaytarish yo'llari ustida qayg'urish mumkin. Bu to'g'ri amaliyot emas. Shuning uchun ham men bizning mansabdorlarimiz islomiy bank taraqqiyotdan manfaatdor emaslar degan xulosaga kelganman. O'zbekistonda islom bankini rivojlantirish uchun joriy bank amaldorlariga bog'liq bo'lmagan yosh 30-40 yoshlardagi xorijda tahsil olib qaytgan mutaxassislarni jalb qilish kerak bo'ladi. Ana shunday yosh mutaxassislarimiz allaqachon Moliya vazirligi, Markaziy bankda yaxshi ishlarga qo'l urmoqdalar. Yangi g'oyalar berib hayotga tatbiq etishmoqda. Ular O'zbekistonning yanada ilg'or bo'lishini, yanada tezroq sur'atlarda rivojlanishini istashadi. O'zgarishlardan manfaatdor bo'lmagan amaldorlarning qarshiligini tezroq yengib, islohotlarni ortga qaytmaydigan bosqichga olib chiqishni xohlashadi. Bunday bilimli yoshlarimiz bilan Islom bankini O'zbekistonda tezda yo'lga qo'yish mumkin deb o'ylayman. Shuning uchun ham men halol pullar degan maqolani yozdim. Yuqoridagi mas'ul rahbarlar mamlakatimizdagi bank sohasiga din nuqtai nazaridan, axloq, ma'naviy qadriyatlar nuqtai nazaridan qarashlarini xohlardim. Bizda bank sohasiga mana shunday yondashuv bilan qaramaydilar. Aksincha, bizning bank sohamiz odob axloqlimi, adolatlimi degan nuqtai nazardan qarash kerak. Agar mamlakat rahbariyatida islomiy banking tamoyillarini joriy etish istagi bo'lsa, uni yo'lga qo'yish qiyin bo'lmaydi menimcha. Нужно смотреть в первую очередь с этих точек зрения. Это нравственно или не нравственно? Морально или не морально? Справедливо или несправедливо?